Impactful dasturining bugungi sonida e'tiboringizga siyosatshunos, geosiyosiy masalalar bo'yicha ekspert, mashhur bestsellerlar muallifi bilan bo'lgan suhbatni havola etamiz. Shuningdek, u global strategiya masalalari bo'yicha ko'plab davlatlar, shu jumladan Qozog'iston, AQSh, Ozarbayjon, Kanada, Braziliya va boshqa mamlakatlar hukumatida yetakchi maslahatchi hisoblanadi. Hozir biz bilan Singapurdan Esquire jurnali versiyasi bo'yicha 21-asrning 75 nafar eng nufuzli odamlaridan biri sifatida e'tirof etilgan doktor Parag Khanna bog'lanadi. Salom, doktor Khanna. Sizni ko'rib turganimdan mamnunman. Doktor Khanna, bugun Singapurda koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat qanday? Baxtimizga vaziyat yaxshilanyapti. Bugun aksariyat do'kon, restoran va boshqa obyektlar ochilmoqda, chunki hayot odatiy maromiga qaytishi kerak. Bizning omadimiz chopdi. Plyaj yaqinida turamiz. Keling, bu pandemiya qaytarilmasligi uchun barmoqlarimizni kesishtiramiz. Bugun butun dunyo og'ir davrni boshidan kechiryapti, ammo bu samarali davlat boshqaruvi tizimiga ega mamlakatlar uchun yaxshi yangilik deb o'ylayman. Pandemiyaning sog'liqni saqlash tizimiga u yoki bu tarzdagi ta'siri vaqtincha bo'lishi mumkin, ammo uning jahon iqtisodiyotiga ta'siri aftidan davomli bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz, bu jahon siyosiy tuzilmasiga qanday ta'sir qilishi mumkin? Bu juda yaxshi savol bo'ldi. Menimcha, geosiyosiy tuzilmaga ta'siri qaysidir darajada jahon iqtisodiy tartibi ta'siriga o'xshash. Dunyo uchta turli salmoqli mintaqaviy markaz: Shimoliy Amerika, Yevropa va Osiyo tomon harakatlanmoqda. Endi pandemiyadan keyin uchala markaz ham o'z kuchini mustahkamlab oladi. Siz Shimoliy Amerikada yanada ko'proq integratsion jarayonlarni kuzatasiz, chunki AQSh Osiyodan mahsulot yetkazib berish zanjirini tiklashga harakat qilyapti. Yevropa ham shunday qilishga intilmoqda. Buni tushungan Osiyo o'z integratsiyasini jadallashtiradi. Shu tarzda Shimoliy Amerika tizimi, Yevropa tizimi va Osiyo tizimi yashab qoladi. Iqtisodiy va ma'lum darajada geosiyosiy jihatdan hammasi shunday ko'rinishda bo'ladi. North American system, a European system and an Asian system. That certainly is the way things are looking economically. Mamlakatlarda uzoq masofadagi harbiy va juda qimmatga tushayotgan uzoq muddatli majburiyatlarni o'ziga olish istagi tobora kamaymoqda. Faqat hozirda Amerika harbiylarining Osiyo Tinch okeani mintaqasida bo'lib turishi bundan mustasno. Bundan tashqari, dunyo ko'p mintaqali tuzilmaga intiladi. Buni har kimniki o'ziga degan ma'noda tushunish mumkin. Hozir dunyo aynan mana shu yo'nalishda rivojlanmoqda. You might call it to each his own, to each her own is where the world is evolving right now. Koronavirus pandemiyasi asoratlari har qanday inqiroz kabi mavjud tengsizlikni kuchaytirishi mumkin. Biz hozirdanoq davlatlar o'rtasida keskinlik kuchayayotganini kuzatyapmiz. Dunyo qanday o'zgaradi va pandemiyadan so'ng o'zgargan dunyo qanday bo'ladi? Ehtimol oddiy odamlar eng katta o'zgarishlarni o'z kundalik hayoti yoki oilasida, davlat siyosati va iqtisodiyotida his etadi. Iqtisodiyot haqida gap ketganida pandemiyagacha bo'lgan vaziyat haqida to'xtaladigan bo'lsak, u paytda byudjet siyosatini kengaytirish, ijtimoiy ehtiyojlar uchun soliq tushumlarini oshirish, tengsizlikni qisqartirish, ish o'rinlarini yaratish maqsadida soliq bosimi kuchaytirilgandi. Bundan tashqari, oxirgi moliyaviy inqirozdan so'ng sezilarli rol o'ynagan pul kredit siyosati birmuncha samarali bo'lgan. Shuning uchun ayniqsa pandemiya sharoitida ishsizlik darajasi yuqoriligini hisobga oladigan bo'lsak, soliq bosimining siyosiy asoratlari uzoq davom etadi. Bizga ular foydalanadigan barcha resurslarga ega bo'lgan samaraliroq hukumat zarur bo'ladi. Hozir javobgarlikka bo'lgan talab har qachongidanda yuqori. Shuning uchun biz butun dunyo bo'yicha norozilik harakatlarini ko'ramiz. Bu ham xalqaro darajadagi asoratlardir. Masalan, AQShning fiskal siyosati, bu kompaniya o'z ishlab chiqarishini o'z shahriga olib o'tishi va Amerikada ish o'rinlari yaratishi uchun yo'naltirilgan ko'rsatma. Yevropa ittifoqi o'z navbatida faqat Yevropa ittifoqida ish o'rinlarini ko'paytiradigan va chet mamlakatlarda yashaydigan ishchilarini vataniga qaytargan kompaniyalarni qo'llab-quvvatlashini bildirdi. Proteksionistik, ya'ni o'z milliy iqtisodiyotini chet el raqobatidan himoya qilishga qaratilgan bunday choralar Osiyo davlatlarida ham qo'llanmoqda. Shunday ekan, tavakkalchilikka asoslangan proteksionizm butun dunyoda mavjud. Ichki siyosat asosi mamlakat ichkarisida byudjet xarajatlarini ko'paytirishni talab etadi. Bular barchasi bugungi dunyoni kengroq mintaqalashtirish va mintaqalarni kuchaytirishga yordam beradi. Bular biz kelajakda ko'proq ko'radigan narsalardir.
Doktor Xanna, mintaqalashtirish haqida gapiradigan bo'lsak, siz 6 ta bestseller muallifisiz. Sizning kelajak Osiyoga bog'liq deb nomlangan oxirgi kitobingiz Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayevning sevimli kitoblari o'ntaligidan joy olgan. Kitobda Osiyoning tizim sifatida birlashgan holda tiklanishi, ya'ni Osiyoni osiyolashtirish haqida gapirgansiz. Bu bilan nimani nazarda tutgansiz? Bu keyingi 30 yil ichida sodir bo'layotgan hodisa. Bundan 30 yil burun nima sodir bo'lgan? Tabiiyki, bu Qozog'istonda barchaga ma'lum bo'lgan tarixiy vaziyat, Sovet ittifoqining parchalanishi. O'sha davrdan boshlab, ya'ni o'tgan 30 yil ichida Osiyo davlatlarining barcha Osiyo submintaqalarida qadimgi ipak yo'llarini tiklash, savdo aloqalari va sheriklikni yo'lga qo'yishga qodirligini ko'rdik. Bu nafaqat Shimoli Sharqiy Osiyo, nafaqat Janubiy Sharqiy Osiyo, balki Janubiy, Markaziy va G'arbiy Osiyo hamdir. Barchasi savdo, investitsiya, moliya sohalarida, muhojirlik oqimi, sayyohlik va boshqa yo'nalishlar borasida submintaqaviy munosabatlarni kuchaytiryapti. Bunga shuningdek keyingi 30 yil ichida hukumatlar o'rtasida tajriba almashish va infratuzilma aloqalari yaxshilanishi ham kiradi. Bu Osiyoni osiyolashtirish va u menimcha yana kengaytiriladi. Chunki Osiyo davlatlari hukumat va hamjamiyatlarida o'zaro to'ldiruvchi omillar, moliya, sanoat, shuningdek inson kapitali, texnologiyalar juda ko'p va barchasi o'zaro chambarchas bog'liq. Human capital, technology, all of these we have in general. Biz bir-birimiz bilan tovar aylanmasini yanada yaxshilashimiz mumkin bo'lardi. Shuningdek, Osiyo mamlakatlarida samarali boshqarish uchun yangi institutlar shakllantirilmoqda. Bu Osiyo infratuzilma investitsiyalari banki, bir makon bir yo'l tashabbusi, Shanghai hamkorlik tashkiloti, ko'plab turli tuzilmalar, shuningdek ko'p tomonlama mintaqaviy iqtisodiy hamkorlik rivojlanmoqda. Shu tarzda institutlashtirish, Osiyo mamlakatlari o'rtasida sheriklik munosabatlari kuchayishi, barchasi osiyolashtirishning butun jarayoni elementlaridir. Among Asians, these are all some of the elements of this Asianization process. O'z chiqishlaringizda siz 2017-yildagi bir makon bir yo'l global tashabbusining rasmiy starti tarixda ulkan burilish yasaydi deb bir necha marta ta'kidlagansiz. O'sha paytda Osiyo rahbariyati boshchiligida jahon tartib intizomiga tamal toshi qo'yilgandi. Qanday qilib Osiyo bugungi olamda yanada ta'sirli kuchga va yetakchilikka ega bo'ldi? The most important thing for people to remember is that eng muhimi dunyoda ta'sir kuchiga ega bo'lish uchun Osiyo o'z uyida yetakchi bo'lishi kerakligini odamlar bilishi va yodda tutishi zarur. Chunki Osiyoda dunyo aholisining yarmi yashaydi. Osiyoda jahon yalpi ichki mahsulotining yarmiga yaqini bor. Osiyo davlatlari jahon ahamiyatiga ega bo'lish uchun o'z ta'sirini Janubiy Atlantikaga kengaytirishi shart emas. Men kitobda e'tibor qaratgan bir jihat shundaki, aslida hammasi aksincha. Agar 16 asr haqida gapiradigan bo'lsak, o'sha paytlarda Yevropaning kichik davlatlari, monarxiyalar global davlatlar bo'lgan. Qanday qilib va nima uchun ular global davlatlarga aylangan? Ularning Osiyoda mustamlakalari bo'lgan. Osiyoda davlat bo'lmasdan turib, jahon miqyosidagi davlat bo'lish mumkin emas. Ammo Osiyo millati, imperiya yoki davlat faqat Osiyoda yetakchi bo'lgandagina global davlatga aylanishi mumkin. Va buning uchun unga chet mamlakatlarda mustamlakalari bo'lishi shart emas. Chunki Osiyoning dunyo bo'yicha o'ziga jalb etish kuchi jahonning boshqa har qanday qismiga qaraganda ko'proq. Bu hozirgi davrdagi geografiyamiz noyobligi, o'ziga xosligi. Osiyo iqtisodiy jihatdan o'sishda qancha ko'p davom etsa, jahonning boshqa mintaqalarida hozircha buning albatta imkoni yo'q va agar geosiyosiy barqarorlik saqlanib qolsa, biz barcha mamlakatlar uchun foydali bo'lgan chegaralarni buzishni shuncha ko'p davom ettirishimiz mumkin. Shunda osiyolashtirish jarayoni o'sadi. Osiyoda sodir bo'layotgan ahamiyatli hodisalardan biri bu Xitoyning yuksalishi va bir makon bir yo'l deb nom olgan mashhur tashabbusning amalga oshirilishi. Qozog'iston rahbariyati bu tashabbusni qo'llab-quvvatladi. Mamlakat yangi infratuzilma imkoniyatlaridan foyda oladi va kapital bozoridan yaxshi joy egalladi. Sizning fikringizcha Markaziy Osiyoda bir makon bir yo'l tashabbusini amalga oshirish ishlari qanday ketmoqda va uning istiqboli qanday? Bir makon bir yo'l tashabbusini men haqiqatan ham Osiyoda qanday qilib mintaqa ichkarisida chegaralar va jarayonlarni boshqarish mumkinligining muvaffaqiyatli namunasi deb hisoblayman. Lekin bir makon bir yo'l tashabbusi barcha Yevrosiyo infratuzilma investitsiyalarini ifoda etmaydi. Ildizi uzoq o'tmishga borib taqaladi. Jarayon 30 yil ilgari boshlangan va bu asosiy infratuzilma aloqasi. Jarayonning asosiy harakatlantiruvchi kuchi o'sha paytda o'z ta'sirini sharqqa kengaytirgan Yevropa ittifoqi edi. Shundan beri Yevroittifoq a'zolari
soni 12 tadan 27 taga ko'paydi va ko'payishda davom etmoqda. Keyin u sharqdan g'arbga ko'chdi. Bu yerda Yaponiya va Osiyo taraqqiyot banki katta rol o'ynaydi. 1990 yillarda ular sobiq Sovet ittifoqi mamlakatlari Janubiy Osiyo va Janubiy Sharqiy Osiyoga investitsiya kiritish va modernizatsiya qilishga sezilarli yordam ko'rsatadi. Endi bir makon bir yo'l tashabbusi bu Xitoy sayharakati bo'lib, bu jarayonni to'ldiradi va unda yetarlicha resurs bor. Xitoyning majburiyatlari hajmi bu investitsiya, kreditlash, savdo va boshqa elementlar bo'ladimi? Vaqt o'tishi bilan ko'payib yoki kamayib boradi. Bu shuningdek pandemiya bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ikki tomonlama munosabatlarga ham bog'liq bo'lishi mumkin. Balki siyosiy tahlikalar, nizolarga bog'liq bo'lishi mumkin. Biroq Yevropa, Yaponiya, Hindiston, Rossiya, Xitoy xalqaro tashkilotlarning yanada ko'proq majburiyati, ularning birgalikdagi faoliyati. Biz shunga diqqat e'tibor qaratishimiz kerak. Qozog'iston, Yaponiya, Hindiston, Yevropa Qo'shma Shtatlar, Rossiya va Xitoy bilan do'stona munosabat o'rnatgani yaxshi qadam bo'ldi. Bu noordinar diplomatik yondashuv, ammo albatta Qozog'istonning geografik ustunligi ham bor. U shunday pozitsiyada turibdiki, Yevrosiyo integratsiyasidan manfaatdor bo'lgan mamlakatlar unda muhim sherik davlatni ko'ryapti. Shuning uchun Xitoy qanchalik muhim bo'lmasin, unga yagona manfaatdor ishtirokchi sifatida qarash kerak emas. Kazakhstan as an essential partner. And therefore, as important as China is today, one should never confuse China as the only player interested. And so I like to point out that there is a saying, all roads qadimdan barcha yo'llar Rimga eltadi degan ibora bor. Men Xitoy ko'p yo'l quradi, ammo hamma yo'l ham Pekinga olib bormaydi deb doim aytaman. Chunki sharq, g'arb va shimol, janub yo'nalishlari bo'yicha ipak yo'llari bor. Yangi ipak yo'llari haqiqatan ham nafaqat Xitoy, balki butun dunyo bilan bog'laydi va bu ko'rsatkich Osiyoning haqiqiy muvaffaqiyati. Eslatib o'taman, biz o'zim aytganimdek Osiyo o'sishining 4-chi to'lqiniga o'tmoqdamiz. Xitoy 3-chi to'lqin, Osiyo yo'lbarslari 2-chi to'lqin, Yaponiya 1-chi to'lqin. Bugun biz Pokistondan Hindistongacha bo'lgan davlatlar va ASEAN Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlari uyushmasini o'z ichiga oladigan va 2,5 milliard aholisi bo'lgan Janubiy va Janubiy Sharqiy Osiyo olamida yashayapmiz. Bu aholining turmush darajasi biroz past, ammo aholisi Xitoynikiga qaraganda anchayin yosh. Bu davlatlarning aksariyati Xitoyga nisbatan tezroq rivojlanyapti. Ular chet el investitsiyasida yetkazib berish zanjirini zabt etib, Xitoydan o'z kompaniyalarini olib chiqib ketmoqda. Ularda o'sish va faoliyatini kengaytirish uchun katta imkoniyatlar mavjud. 10 yilga bormasdan bu mamlakatlarning yalpi ichki mahsuloti Xitoynikiga tenglashadi. Biz Osiyoga Xitoydan ko'ra kattaroq bir mintaqa sifatida qarashimiz kerak, chunki bu shubhasiz demografik jihatdan tez orada iqtisodiy jihatdan ham ustunlikka ega bo'ladi. Qozog'istonning yutug'i shundaki, uning aksariyat neft va gaz konlari Sovet Ittifoqi inqiroziga yuz tutganidan so'ng mamlakat mustaqillikni qo'lga kiritgach ochilgan. Mamlakat bu resurslardan daromad oladi, o'z bozor iqtisodiyotini yaratadi va mintaqada muhim geosiyosiy ishtirokchiga aylandi. Biroq asrlar davomida dengizga chiqish mamlakatlarning iqtisodiy o'sishini belgilab qo'ygandi va Qozog'istondan ko'ra jahon okeanlaridan uzoqroq bo'lgan mamlakatni tasavvur etish qiyin. Nima deb o'ylaysiz, Qozog'iston kelajakda iqtisodiy o'sish va barqarorlikni ta'minlash uchun nimaga e'tibor qaratishi kerak? Keyingi 30 yil davomida Qozog'iston nafaqat o'zining yaqinda ochilgan uglevodorod zaxiralari qiymatini oshirishga intilishda, balki infratuzilma yaratish, o'z boyliklarini bozorlarga yetkazib berish uchun mamlakatlar bilan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini qo'llab-quvvatlashda ham izchillik namoyish etyapti. Bu savdo aloqalarini kengaytirish, dengizga chiqish yo'li yo'qligining o'rnini to'ldirish va iqtisodiyotni diversifikatsiya qilish zarurati bilan bog'liq. Men Qozog'istonning qishloq xo'jaligi, biotexnologiya, yashil energetika va boshqa ko'plab sohalarda diversifikatsiya borasidagi sa'y-harakatlarini kuzatib boraman va bu intilish kelajagi porloq deb hisoblayman. One of the other remarkable turnarounds of the last several years has been that Kazakhstan's population is now. Keyingi bir necha yil ichidagi yana bir ijobiy ko'rsatkich Qozog'istonda demografik o'sishning tezlashgani. So'nggi 25-30 yil ichida sobiq ittifoq tarkibida bo'lgan mustamlakachilikdan chiqqan ko'plab mamlakatlar aholisi kamayib ketdi. Hozir biz Qozog'istonda o'zgarishlarni ko'ryapmiz. Odamlar Qozog'istonga kelmoqda, chunki ular bu yerda barqarorlikni ko'radi. Bu ham xizmat ko'rsatish sohasidagi iqtisodiyotni diversifikatsiya qilish
qurishga zamin yaratadi. Bu Qozog'iston to'g'ri yo'ldan ketayotganidan darak. Ichki tartibga soluvchi va iqtisodiy islohotlar o'tkazilyapti. Jumladan, Astana xalqaro moliyaviy markazi tashkil etildi. Katta miqdorda xorijiy investitsiyalar jalb etildi. Bu harakat va jarayonlar bir-birini qulay, foydali tarzda to'ldirib bormoqda. Bular bari butun mamlakat uchun rivojlanishni qo'llab-quvvatlash, kengaytirish uchun anchayin muhim deb hisoblayman. Genuinely for a country to continue or maintain or expand its growth. Now let me also shu bilan birga sizning tomoshabinlar uchun tushuncha berishga ijozat bersangiz. Hozir koronavirus pandemiyasini hisobga olib, aksariyat mamlakatlar chekinmoqda, ko'pchiligi qo'rqayapti. Aksariyat mamlakatlar resurslari cheklangan. Hozir Qozog'iston kabi o'zini juda ishonchli tutayotgan, vaziyatni qanday boshqarishni biladigan va belgilangan rejalarga muvofiq oldinga harakat qilayotgan davlatni juda kam uchratamiz. Bugungi qiyin davrda bu barqarorlik sinovidir. This is the test of resilience at a time like this. Doktor Xanna, sizning kelajak Osiyoga bog'liq nomli kitobingiz menga juda manzur bo'ldi. Hozir yana birorta asar ustida ishlayapsizmi? Ha, shunday. Men inson geografiyasi kelajagi haqidagi kitob ustida ishlayapman. Ehtimol bilsangiz kerak, dunyo aholisi soni taxminan 8-8.5 milliardga yaqinlashmoqda. Bunday vaziyat bir necha asrlar davomida 14-chi asrdagi qora o'lat balosidan beri bo'lmagan. And that's not a situation that we have encountered in many, many, many centuries, really since the last Black Death of the 14th century. But now Hozir bizning o'sishimiz ma'lum darajada inson kapitali, adolatli o'sish, aholi salohiyatidan to'g'ri foydalanishga bog'liq. Ishonchim komilki, iste'dod uchun kurash tezlashadi. Bu albatta kinoyali bo'lib tuyuladi, chunki hozir shunday vaziyatda turibmizki, pandemiya tufayli chegaralar yopilgan, proteksionizm, millatchilik va begonalarni yoqtirmaslik kayfiyati sezilmoqda. Kitobimda men agar siz kelajakka 5 yil oldinga qaraydigan bo'lsangiz, qarib borayotgan aholi va soni cheklangan yoshlar bilan iqtisodiy o'sishga erishish qanchalik qiyin ekanligi haqida o'ylab qolasiz deb ta'kidlaganman. Mamlakatlar o'rtasida imkon qadar ko'proq iste'dodli yoshlarni jalb etish uchun raqobat boshlanadi. Faqat shu yo'l bilan inson geografiyasi kelajagi iqtisodiy va ma'lum darajada geosiyosiy nuqtai nazardan g'oliblar va mag'lublarni aniqlaydi. Bu men yozayotgan kitobning syujet liniyasi. And to some degree in geopolitics as well. So, this is the arc of the story of the book that I'm writing just now. Bu kitob nashrdan chiqishini sabrsizlik bilan kutaman va uni albatta o'qib chiqaman. Katta rahmat. Men bilan bog'langaningiz uchun sizga minnatdorchilik bildiraman. Siz bilan yana suhbatlashish imkoni bo'ladi, ammo bu safar yuzma-yuz suhbatlashamiz degan umiddaman. Rahmat. Nasib etsa Qozog'istonda uchrashamiz.